Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun Mansuro kompaniyasining ayrim mahsulotlaridan namunalarini sizlarga tanishtiramiz. Bugun mutaxassisimiz Sardorbek bilan mana shu mahsulotlar haqida qisqacha ma'lumot olib o'tamiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan switchlar haqida gaplashamiz. Biz odatda reklamalarimizda switch provayderlarni taqdim etganmiz sizlarga. Mansuro brendining switch provayderlarini. Endi o'sha switch provayder bilan deyarli bitta ish qiladigan switchlarda sizlarga tanishtirib o'tamiz. Buni hozircha Mansuro brendi yo'q bizda, shuning uchun hozircha bizda bor brendlar, ya'ni Koreyani Yura oldin chempion bo'lgan, hozirgi kunda Yura brendi bilan kelayotgan switchlar hamda hamma biladigan o'sha eski yaponski Koreyadan keladi, lekin yaponski deb hamma tanigan NJK switchlarni tanishtirib o'tamiz. Bular NJK bo'lsa kerak. Bular ha. Bu NJK. Bu NJKni hozir juda ham hali ko'p bozorda podjalkasi bor, birga biri bor, firmadan kelgani bor, Koreyadan kelgani bor. Aynan bizi savdo do'konlarimizdagi NJK switchlari haqiqiy Koreyadan keladigan, burunga o'sha qadimiy haqiqiy originali, undan keyin chiqqan boshqalari bas. Har xil mashinalarga bor: Spark, Lacetti, Nexia, Dons, 10 tali pachka, 4 tali pachka. Buni batafsil yana narx-navolari bilan murojaat qilib bilib olsalaring bo'ladi. Adminlarga bog'lanib, ekraningizda ko'rinib turgan telefon raqam bilan bemalol bog'lanib ma'lumot olishingiz mumkin. Mumkin va Yura. Yura switchi bir bor ekan, bir yo'q ekan degan switch shu bo'ladi. Sifat bo'yicha menimcha eng zo'r switch hozirgi kunda shu bo'lsa kerak, chunki buni biror marta mana shuncha yildan beri faoliyatim davomida hech qachon bundan bir shikoyat bo'lmagan. Bu oldin men yoshligimda chempion degan brendda kelardi, xuddi shunaqa yopalkada chempion. Keyin vaqt o'tib almashdim, hozir Yura degan nimada kelyapti. Buni ham grammi ham og'irroq ekan. Grammi ham og'irroq. Mashinasiga qara, bu Spark'niki, bu Nexia'ni ko'rsatdi. Bunda ham o'sha 10 tali qadoqlangani bor, hamda 4 tali bir komplektdan qilib kelgani bor. Hamma mashinalarga bor, bundan ham murojaat qilishlaring mumkin. Buni har xillariga aldanib qolmanglar. Eng originallari biz o'zimiz olib kelamiz, o'sha eng joyidan olib. Shuning uchun bexijolat hamma o'zimizni bizning filiallarimizdan so'raysizlar. Originalni eng bozor bo'yicha arzon narxlardan sotib olsalaring bo'ladi.